pulsuz biznes boshlash haqida. Men o'zi san'at sohasida bo'lganman-da, okay. Bittasi kelib turib, ikki simli pochka bilan basharamga urib aytganki, "Mana shu ularni aytib berasan" deganda, to'ydi. Shunda negativ narsa bo'lganki, 5 yil muzikan deydi, 3 yil sirkovoyda shu soha bo'yicha o'qib turib, sen odamni basharangga pul urish uchun ishlayapsanmi? Qo'shnim bo'lardi, men aytganman, "Ish yo'qmi?" desam, menga qaraganda, "San'atkorsiz, ashulalar aytib yurasiz, guruchchilik bor, okay, ish qila olasizmi?" degan. Guruchchilikka kiya degan kiyimni olganman. Sababi to'yda kostyum ko'ynak kiyasiz, ana oq ko'ynakda guruchchilik qila olmaysiz. Nestlega kirganman, Nestlega ishlaganimdan keyin to'xtaydi degan. U yerda supervisor bor ekan, agent bor ekan, ekspeter bor ekan. Mana mana shunaqa ishlay olaman. Ko'p odam O'zbekistonda Xayrli Shokirovni barjomingni ko'targan deb aytishadi. Men ko'tarmaganman. U yerda komanda bo'lgan, o'sha bitta komanda, o'sha ko'targanmiz birga.